toshkent shahrida kriket bo'yicha xalqaro seminar boshlandi murabbiylar ishtirok etayotgan o'quv kursini birlashgan arab amirliklari vakili iqbol iskandar olib boryapti seminarda murabbiylar bo'yicha asosiy masalalar ko'rib chiqilyapti nazariy bilimlar amaliy mashg'ulotlarda mustahkamlanmoqda yurtimizning turli hududlarida faoliyat olib borayotgan turli oliy o'quv yurtlarida tahsil olayotgan kriket bilan shug'ullanishi boshlagan murabbiylar xalqaro kriket kengashi va o'zbekiston kriket federatsiyalari tomonidan tashkil etilgan seminarda ishtirok etyapti level 1 o'quv kursini ICC ning ushbu sport turini markaziy osiyo mintaqasida rivojlantirish dasturi bo'yicha tashkil etilgan murabbiyligi davomida mashg'ulotlarni tashkil etish jamoani birlashtirish kabi nazariy umumiy tushunchalardan keyin mutaxassislar o'yin tashkil etish va uni olib borish texnikasi taktikasi bo'yicha nazariy bilimlarga ega bo'lishdi amaliyotda esa o'rganilgan bilimlar takomillashtirilyapti to'p bilan ishlash texnikasi shakllantirilmoqda unga zarba berish sheriklarga yetkazishni turli usullari sinab ko'rilyapti seminarni olib borayotgan iqbol iskandarni e'tirofiga ko'ra kriket uchun o'yinchi jismonan yutuk va taktik tayyor bo'lish lozim Kriketda jismoniy tayyorgarlik bilan taktika muhim o'yinda har ikkisi g'alaba uchun kerakli o'zbekistonda beysbol mashhur ekan shu bois kriket ham tezda ommalashib ketadi deb ayta olaman sababi kriket ham beysbolga o'xshaydi Rivojlanishning yana bir muhim omillaridan biri bu qo'shni mamlakatlar qolaversa osiyoning 2 divizion jamoalari bilan o'rtoqlik o'yinlari o'tkazish kerak kunni yarmida biz o'quv mashg'ulot ichkarida abeddan keyin bo'lsa tashqarida amaliy o'tayapmiz. endi yangi sport turi bizaga hozir yangi bo'lgani uchun o'rganish sal birinchi kun qiyin bo'ldi bugun bugundan qo'llar kelishib o'rgandik xudo xohlasa xorijlik mutaxassis iqbol iskandar seminarda ishtirok etayotgan mutaxassislarga murabbiylik sir asrorlarini o'rgatish bilan birga mashg'ulotlarni o'zida jamoani shakllantirishda nimalarga e'tibor berish lozimligini tushuntirib boryapti ishtirokchilarni kichik guruhlarga ajratib ularni malakasini oshirib bormoqda